Tyrone'la. Ama Tyrone. Aslan olarak geliriz Sam Kasper'e. Mane bugün bir Özbekistan Türk Birliği üyesinde 18. turdan oynanırken Nabor Nasaf, Cemal Çeşkü. Ben ki yeni matbattan cümlenin birinci kısmını hoşlanırız. Şimdi de Nasaf Cemal Osu Boş Murabbi, Ruzuk ve Sadullah Özbir deyip şok ediyordular. Ruzuk'la ki avala bugün kararlarına tabiklayınız ve Hardoğan gerek uyun hakkında bir fikirlerinizi orada olsun. Assalamu aleyküm, herçeke. Tabrik için rahmet. Anam, Sultan Fadolanov. Müflüslerimizi tabrikliyim ben. İyi gitlige, minnettarçılığı güldürme. Biz kütgen idik, bugünce de oyun kuraşlığa boy buluşunu iyi şunge tayörlegen idik. O şüçün, barcha yigitlarni bugungi o'yindagi ko'proq kurash bo'lishga, o'sha vaziyatlarda e'tiborliroq bo'lishga tayyorlagan edik. Menimcha buni yaxshi bajarishdi deb o'ylayman. Umuman olganda o'yin menimcha Navbahorlikda ozgina ustunlik bo'ldi, lekin biz bugun g'alaba qozondik. Biz uchun bu juda ham muhim edi. Marhamat, savol bo'lsa, beshinchi. 18-chi turda o'z o'yinlarini o'tkazgan deyarli barcha raqobatchilar chiqib yo'qotishdi. Chempionlik yo'lidagi nasaf raqobatchilar nima deb o'ylaysiz? Aleyküm selam. So'raymiz sifatli o'yinni, chiroyli mazmunli o'yinni, lekin natija biz uchun juda ham muhimligi uchun ko'proq o'yinda natijaga e'tibor qaratyapmiz. O'sha uchun men o'ylaymanki, ishtiyoq, o'sha tartibli o'yinimiz, natijaga bo'lgan harakatimiz o'sha omillar sabab bo'lyapti ochkolar olishimizga. Savol bo'l. Bilamizki, tez kunda Osiyo Chempionlar Ligasida nasab jamoasi bo'lib bor. Bugun uchrashuvda Osiyo Chempionlar Ligasidagi o'yinni Boshqa yigitlardan ham bu o'yinda foydalanamiz. Bu oson bo'lmaydi. Albatta, Liga chempioni bu chempion jamoasi Kuvaytda, terma jamoani a'zolari ko'p. Havo ham biz kutgandek bo'lmaydi, chunki bu yerda salqin, yoqda hozir issiq. Lekin shunga qaramasdan biz yoqqa g'alaba uchun maydonga boramiz, sinov chiqamiz. Savollar bormi? Umuman g'alaba bilan tabriklayman. Juda chempionlikka yaqinlashyapti. Lekin bugungi o'yinda to'p bilan ishlashda qanday bir bo'lmada maydonni ahvolidanmi yo boshqa sababmi juda bir kalta kichik pasta bilan o'ynaydigan narsa bugun uzoq pasta berishib ko'p harakat qildi maydonda to'p sakrashlar maydon ahvolida ta'sirimidi maydon haqida gapirmoqchi emasman lekin yigitlarga bugun sifatli o'ynanglar mazmunli o'ynanglar deb man ko'rsatma bermadim buni aniq ayta olaman bugun natija uchun kurashishimiz kerakligini juda ko'p uqtirdim o'sha uchun bugungi o'sha braklarga ko'p e'tibor qaratmadim biz xatosiz o'ynashimiz kerak edi buni amalga oshirdik bizda yaxshi o'yinimizni ertaga hech kim eslamasligi mumkin lekin natija uchrashganimiz biz uchun juda muhim bo'ldi joriy mavsumda Navbahorlar 3 marta uchrashyaptilarda kubokda o'sha mag'lubiyat 2-2 3 xil murabbiy boshqardi o'sha Navbahorlar o'sha 3 ta o'yinni
futbolchilar olasizmi? Qaysi birida ustun bo'ldi degan? Masalan, birinchi o'yinda Babayan, o'sha klubda kelgan Kolosovskiy, mana bugun o'sham 3ta murabbiy olasiz, 3 xil o'yin. Albatta, hozir bu narsani chuqur o'ylashim kerak-ku, lekin Bahor tarkibida aytishim kerak, yaxshi futbolchilar yig'ilgan. Mahoratli futbolchilar, tarkib jihatdan eng kuchli jamoalardan biri desam bo'ladi. Lekin har bir murabbiy o'zicha yondashadi. O'sha ikkinchi o'yinimizda Kolosovskiy ishlaganda Grigorich 3ta himoyachi bilan harakat qilgandi. Babayan davrida ozgina faolroq, o'sha tezroq hujumga o'tish, vertikal futbol derdi, o'shanga ko'p e'tibor qaratishadi. Bugun bundan senga e'tibor qaratish kerak, yangi murabbiy bilan to'pni nazorat qilishga ham harakat qilyapti. O'sha uchun men shunda farqlarni ko'rdim. Lekin baribir tarkib bitta, o'yin jihati bitta, o'sha uchun ko'p ajrata olmayman bu o'yindagi murabbiylarning ishini. Boshqa savol? Siz shaxsan o'zingizni mana Legionerning o'yini qancha qoldi? Ayniqsa mana bugungi o'yinda agar esasangiz, oldingi o'yinda Mabohorlar o'ynaganda shu Marush sizni ancha qoldi. Menimcha Marush, Zora Marush bizni o'yinchilarimiz haqida 23-chi nomlar. Legioner Zora bugun ko'p harakat qildi, jamoaga yordam etdi, lekin Legioner bugun o'yin taqdirini hal qildi bitta gol bilan. Gruzin futbolchisi. Chiqdi. O'yam legioner. Siz hozir Zora haqida ko'proq so'rayapsiz-ku. Undan tashqari, Igor juda yaxshi harakat qildi. O'sha uchun qaysi o'yinchilar tayyor bo'lsa, Markoni aytish mumkin bugun o'sha zaxiradan maydonga chiqib yaxshi chiqdi. Jamoaga yordam etdi. O'sha uchun legionerlardan imkon qadar yaxshiroq foydalanamiz. Barcha o'yinchilardan foydalanishga harakat qilyapmiz. O'sha uchun ajratmagan bo'lardim bugun legionerlar o'yin taqdirini hal qildi. Bu uchun butun jamoa mehnat qildi. Oxirgi savol bo'lsa, nasab uchun juda ham chiqib qolgan xarlash kelyapti. Ayniqsa ham o'tgan FIFA kunlarida ham bir nechta futbolchi O'zbekiston terma jamoasiga jalb etilgandi. Shu Chempionlar Ligasida, Superliga, FIFA kunlari qanchalik jismoniy holatda jamoa bunga tayyor deb o'ylaysiz? Jarohatlar bo'lib qolishidan takrorlanishidan qo'rqmaysiz? Qanchalik? O'shaning uchun zaxiramiz boyroq, bunga e'tibor qaratamiz. O'sha tanaffuslarda biz yigitlarni jismoniy tiklashga yana ham e'tibor qaratamiz. Bu juda ham muhim narsa. Jamoa o'yin tonusidan tushib qolishi mumkin, lekin jismoniy holati yaxshi bo'lsa, o'shani yopib ketadi bu narsa. O'sha uchun unga e'tibor qaratamiz. Masalan, siz Jamburijiga Jigavi o'yin haqida biroz to'xtalib o'tsangiz, aslan bu 3 o'yindan biri gol seriyasi haqida shunday bo'lgan. Muhim. O'sha hujumchi ortida o'ynaydi. Agar statistikaga e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, oldingi faoliyatda ham 1 yilda 7-ta 8-ta gollab urgan joylari bor. O'sha uchun biz o'tgan yili ham ba'zi rishayishi gollarni urgan edim. Bugungi o'yinda ham ajoyib harakat qilib, golli vaziyatni golga aylantirdi. Bu uchun albatta unga ham alohida minnatdorchilik bildirib qo'yamiz. Hujumchi uchun 7-ta 8-ta gol yaxshimi? Gol ham o'ylagan edi. Bu endi Jigavor haqida gapirdik, u endi juda ham sof hujumchi emas. Hujum ortida yarim himoyachi ko'proq ko'rdinglar. Qora mehnati ham ko'p qiladi. Lekin hujumchilar uchun 8ta 9ta albatta bu kam. Oxirgi savolga e'tibor bering. Rahmat. Rahmat, sog' bo'ling. Omad Navbahorga.